Yurgizang aka. Mana do'stlar, traktorchimiz traktorda yurgizdilar. Mashurni boshlab oldik. Xudo xolasa mana agarki umuman ishlov qilinmagan, ekilgan, qolgan. Bugungi sanamiz 25-yil, 2025-yil 3-oktyabr kuni. Xudo xolasa mana 15 gektarlik po'laga tushganmiz. Bu yoqdan qarab mana shu yoqqa ketyapmiz. Mana o'ta chiroyli holatda olyapti. Mana yurib ketgandan keyin ko'rsatyapman, videoni uzganim yo'q. Mana. Hozir bizni mosh o'rish lakatsamiz Jizzax viloyati Do'stlik tumanida ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Shunaqa mosh o'rish xizmatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. 76, 80, 90 razmerlarni o'rib beramiz. Mana. Kanalimizda yangilar doimgidek bitta-bitta likelarni bosib obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa Instagramda ham 10 mingta bo'ldik. Bular ham xudo xolasa nishonlaymiz. Shu dalalardan, ishlardan bo'sholmayapmiz. Instagram, YouTube'ga ham qo'yamiz. Instagramda Ahror.uz 1. Xo'sh, YouTube kanalimizda esa Ahror.uz o'zi. Bemalol ko'rib, tomosha qilaverasizlar. Jonlaring sog' bo'lsin. Shunaqa mosh ekkan akalarimizga bu videoni jo'natib qo'yamiz. Xudo xolasa o'ta chiroyli qilib, sifatli qilib, umuman batareyalarsiz o'rib beramiz do'stlar. Ko'ryapsizlar holatlarni. O'ta go'zal holatda bo'lyapti.